Xotira muqaddas, qadrlash savobdir. Osoyishta va tinch hayot uchun kurashganlar yurtning faxri hisoblanadi. O'zbekistonday jannat makon yurt farovonligi uchun, hozirgi dorulamon kunlar uchun jon berganlar to abad qalbimizda bo'ladi. Tinchlik ko'z qorashig'imizday asraydigan ne'matimiz bo'lsin. Qadr shulkim, u yurtda Hazrati inson aziz, Hazrati inson uchun yaralgan imkon aziz. Inshaalloh hech kimdan kam bo'lmaydi bu millat, erk bayrog'in ko'targan hur O'zbekiston aziz. 9 may xotira va qadrlash kuni. Bu tarix, bu g'alaba. Ajdodlarimiz jasoratini hech qachon unutmaymiz.